Assalomu alaykum, xayrli tong barchaga. Yaxshimisizlar? Yaxshi dam oldinglarmi? Bugun men sizlarga mana tongim endi boshlandi. Men azza qilib damlarni olib turdim va mana shu kollagen haqida ma'lumot bermoqchiman sizlarga, qizlar. Men o'zimga soldim, parashok ko'rinishida bo'ladi va tayyorlab har kuni ertalab uyqudan uyg'onishim bilan srazu tayyorlab ichaman. Bu nima uchun? Terini taranglashtiradi, yoshlik ko'rinishini beradi. Bu ayniqsa Faberlic kompaniyasining mana shunaqa parashok ko'rinishdagisi juda ham kuchli hisoblanadi va marin kollagen ahamiyat bergan bo'lsanglar, dengiz peptidlaridan, ya'ni tarkibida dengiz peptidlari bor, bilasizlar. Dengiz bu peptidlari odam yoshartirish xususiyatiga ega. Qolaversa bu juda ham halol hisoblanadi. Hozir mana parashok ko'rinishda bo'ldi. Bu srazu eriydi va oddiy suvga aylanib qoladi. 30 yoshdan keyin organizm kollagen ishlab chiqarilishi sekinlaydi. Bizga esa mana shu yoshartirish uchun juda ham zarur.